Eringiz sizni buncha yaxshi ko'radi. Buni siri nimada degan savolga bugun javob beramiz. Yaxshi ayolni eri doimo unga shirin so'z bo'ladi. Doim hammani oldida hurmatini joyiga qo'yadi. Hech kimga xafa qildirib qo'ymaydi. Kerak bo'lsa hammadan yonini oladi. Tug'ilgan kun, bayramlarda hech qachon yodidan ko'tarmaydi. Siz so'ramasangiz ham sizga har xil sovg'alar olib kelaveradi. Bunday yaxshi er bilan yashash uchun ayol birinchi o'rinda o'zini tarbiyalash kerak va ayol kishi yaxshi bo'lish kerak. O'zingiz yaxshi ayol bo'lmay turib eringizdan ko'p narsani talab qilishga haqqingiz yo'q. Og'zidan chiqqan so'zga xo'p bo'ladi deb itoat qilishingiz, jamoat joylarida ko'zi bilan sizga qaraganda hamma narsani tushunib olishingiz, moddiy tomonlama sharoiti bo'lsa bo'lmasada doimo bir xil muomala qilishingiz. Erkak kishi qorni bilan sevadi. Yaxshi ko'rgan taomlarini erinmasdan tez-tez tayyorlab berishingiz va eng muhimi o'zingizga e'tibor berib ishdan kelganda shirin do'xiylarni sepib, har xil kiyimlarni kiyib kutib olishingiz. Eng asosiysi, bo'lar bo'lmasga telefon qilib qayerdasan, nima qilyapsan deb boshini qotirmasligingiz. Bo'lar bo'lmasga rashk qilmasligingiz. 2 kunda bir yog'lar bilan massaj qilib turing. Tavsiyalarimga bir hafta amal qilsangiz, eringiz o'zgarganini o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Ayolini yaxshiligi erkak kishini kiyimidan bilinar. Erkakning yaxshiligi esa ayoliga qilgan muomalasidan. Meni sahifamga obuna bo'lib qo'ysangiz, turmush o'rtog'ingiz sizni sevish uchun yana ham ko'proq ma'lumotga ega bo'lasiz. Tinglaganingiz uchun rahmat.